assalomu alaykum muhauzen multfilmini hamma biladi o'sha myuhauzen simptomi degan psixiatrik buzilish haqida eshitganmisiz albatta bugun zemis ahmedova psixiatr psixoterapevt va psixologman myuhauzen simptomi yoki simulyativ buzilishga uchragan insonlar haqida bir bugun bildirish sizlarga eslatib o'tish sizlarga aytib o'tish sizlarning fikr doiralaringni kengaytirib yaqinlar e, atrofingizdagi insonlar haqida bir ma'lumot bermoqchi bo'ldim f oltmish sakkiz kodirovkasi bilan e, diagnoz qo'yiladigan bu e, buzilishlar e, insonni yoshi katta bo'lgandagi e, psixik buzilishlari qatoriga kiradi endi ho'p mayli myuhauzenga o'xshagan odamlar kim ekan yoki simulyativ buzilishga ega bo'lgan muhauzen sindromiga uchragan odamlar kim ekan degan savolga javob shuki bu insonlar o'zida kasallik holatini simulyatsiya qiladi ya'ni o'sha holatga kirib oladi va o'zida o'sha kasallik simptomlarini bilib turib chaqiradigan insonlarni e, myuhauzen simptomiga uchragan insonlar deb ataymiz myuhauzen simptomi hech qanaqa ipohondrik simptom emas ipohondriya bilasiz o'zidan kasallik qidirish yuhauzen sindromiga uchragan odamlar o'zidan kasal pazal qidirib o'tirmaydi o'zini aniq kasallik holatiga solishadi agar shifokor eri qarindoshi aytaylik hamshira shu ha simptomiga uchragan odamlarga siz kasal emassiz deydigan bo'lsa mana shu kasallikning boshqa qanaqa shikoyatlari bor boshqa qanaqa holatlari borki o'sha narsalarni ham topib qilib berishadi bu insonlar tuzalishdan emas go'yoki kasal kasallikdan chiqib ketishdan qo'rqishadi o'sha tuzalishdan qo'rqishadi bu insonlar shu holatga odamlar ishonmayapti manga manga aytaylik shifokor ishonmayapti manga erim ishonmayapti menga qaynonam ishonmayapti deb kasal bo'lishdan chiqish maqsadi emas ularni ishontirish o'zini yolg'onchi his bo'lib qolishdan qo'rqish ular bu odamga inson ishonmayotganligini birinchi darajaga qo'yib olish holatlari bo'ladi masalan uyda bolalar yig'layapti ularga ovqat qilib berish kerak maktabga olib borish kerak dars qildirish kerak lekin bu insonni miyasida meni bu kasalimga ishonmayaptiku degan fikr buzuq fikr aylanaveradi ishga borish kerak rahbarga e, javob berish kerak yana nimadir va'dalariga javob berish kerak bu inson esa o'sha maqsadlar qolib myuxauzen holatiga e, kirib oladi mюхауzen holatiga yana bir marta qaytaraman ipohondriyaga uchragan insonlar kasal bo'lishdan qo'rqib men kasalmanmi desa simulyativ buzilishga uchragan muxauzen sindromiga uchragan odamlar endi kasal bo'lishdan qo'rqmaydi ular kasallik rolidan chiqib ketishdan unga sen b kasal emassan bizni aldading deyishdan qo'rqishadi va o'sha holatni aniq o'rganib olib o'sha simptomlar hammasini ko'rsatib beradi yoki o'shani chaqiradi masalan aytaylik e, oshqozon kasali bo'lmaslik uchun dieta qilish kerak bo'lsa ataylab shunaqa og'ir narsalarni yeb ko'radiki mana yeganimdan keyin juda og'irlashib ketdi demak manda kasallik bor deb o'sha kasallikni tuzalishiga emas kasallikni boshqalarga isbotlab berishga harakat e, qilishadi albatta bu og'ir holat chiqib ketishi o'ta ham qiyin agar sizning yaqinlaringizning siz ishlayotgan shifokor bo'lsangiz sizning kasallaringizni ichida simulyativ buzilish myuxauzen sindromi bo'lsa albatta psixiatr ishlash kerak o'sha insonga siz kasal emassiz deb emas o'sha ularni ishonganligi maqsad emassiz yaxshi yashashingiz maqsad degan bir boshqa yo'nalish tanlab psixoterapevt o'sha insonni miyasidagi kasal bo'lish sen kasalmasan deb ayblovlardan qutulish uchun shu holatga kirganligini sekin asta sekin asta tushuntirib va ko'ndira olish kerakki bu holatdan chiqib ketishiga chunki mihauzen sindromiga uchragan odamlar psixoterapevt bilan ham urushadi siz ham menga ishonmayapsiza degan gapdan boshlashadi judayam og'ir umuman oson emas umuman oson emas ammo bu bizni sohamiz men bir necha marta bunday kasalliklarni ko'rganman ammo mani oldimga kel, kelishi va o'sha narsadan chiqib ketishi uchun yo'q men haqiqiy kasalman sizni oldingizga nima qilaman borib degan gaplarni eshitganmiz agar sizni atrofingizdagi yaqinlaringizda siz ishlayotgan kasalxonadagi kasallar ichida bunday holatlar bo'lsa va və... Uh, hech qanaqa bir diagnoz qo'yish uchun asos masalan oshqozon yara kasalligi diagnoz qo'yish uchun asos bo'lmasa yoki aytaylik qo'l bilan ushlab ko'rib bo'lmaydigan bosh og'rig'i masalan migren uchun shikoyatlar to'g'ri kelmayotgan bo'lsa bunday m sindromiga uchragan odamlarga sindrom -sin, sindrom psixiatr konsultatsiyasini chaqirib diagnoz qo'ydiring hamda ularga ozgina dorilar berish kerak ular tinchlanishi kerak ularni yashashi o'zlari uchun ham qiyin bizga murojaat qiling to'qsonlik to'qqiz yuz qirq to'rt qirq olti o'n ikki to'qsonlik to'qqiz yuz to'qson to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz hayotingiz ravon oilangiz tinch va qalbingiz huzur halovatli bo'lsin